Anavazi 2024-yil may oyi, Asror aka qo'llarda qor, qorda qayerdan oldi ekan deb hamma hayrondir. Hozir yo'q, mana hamma joy qor ko'rdi. Haqiqat bizni uzoqlashtiryapti. Yolg'on esa yaqinlashtiryapti. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz. Ana vazi 2024-yil may oyi, Asror aka qo'llarda qor, qorda qayerdan oldi ekan deb hamma hayrondir. Hozir yo'q, mana hamma joy qor ko'ryapsizlar. Xo'p, demak, yo Surxondaryoda qor yog'madi. Qor yog'madi, voy, tushib ketdi. Xo'p, hozir 2024-yil, demak, mart oyi, 5-mart sanasi, bilasizlar, ancha kuchli katta qor yog'di. Nima uchun bu videoni oldindan biz qilib qo'yganmiz? Oldindan bu videoni qilib qo'yishimizga sabab biz ishonib oldindan albatta duo qildik. Alloh taolo aytgandek, sabr va duo ila mendan najot so'rang degandek, biz albatta oldindan mana shu duo qildik. Bahorimizni yaxshi kelishini so'rab, mana duolarimiz ijobat ligiga ishondik. Mana isboti ko'rib turibsizlar. Ishonganimizni yana bir isbotiga oldindan video qilib ham qo'ydik. Mana ko'rganlaringizdek, demoqchimanki, har doim yaxshilikni o'ylash kerak, yaxshi niyat qilish kerak, albatta. Yaxshilikda tarqatishda bardavom bo'lish kerak. Chunki o'sha paytlarda ko'rdilaringiz, o'sha gapirdim bu narsani, onlayn folchilar ko'payib qoldi deb. O'zicha bahor bunday bo'ladi, qish bunday bo'ldi, qor yog'madi, yog'ingarchilik bo'lmaydi, u bo'ladi, arzon bo'ladi, qo'ylar qo'yolmaylar, unaqa har xil nimalar bo'ldi. Keyin men o'sha onlayn folchilar ko'payib qoldi degandan keyin bu narsa mana hozir kamaydi, endi bundan buyog'iga yana bo'lishi mumkin. Demoqchimanki, har doim do'stlar, yaxshilikda o'ylash kerak, yaxshilikda tarqatish kerak, yaxshilikda bardavom bo'lish kerak. Shundagina o'sha biz o'ylagan orzu niyatlarimizga yetamiz. Mana hozir biz mana hozirdan mana shundan oldin ham duolar qilardik, mana hozir ham duodamiz. Inshaalloh bahorlarimiz juda yaxshi bo'lishidan umidvormiz. Buni mana may oyiga chiqaraman videolarini. Qanchalik duolarimiz ijobat bo'ldi, qanchalik bizni Allohga yoqqan hislatimiz bor ekanki, duolarimiz ijobat bo'lib, albatta chorvalarimiz yaxshi bo'ldi, isbotini ko'rasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. 2024-yil 15-aprel sanasi. Yurtimizda yomg'irli kun. Alhamdulillah, mana mart oyi juda yaxshi kelgandi. Mana aprel oyi ham har hafta shunday yaxshi rahmat yomg'irlari yog'ib turibdi. Inshaalloh, duoda bardavom bo'lib turamiz. Yil mana shu bahor yil oxirigacha mana shunday yaxshi kelaversin. Bu albatta duoda bardavom bo'laylik. Musulmonlarni moliga Alloh baraka bersin. Bu videoni may oyida qo'yaman. Mart oyida ham video qilganman, qorda. Bu video may oyiga qo'shilib chiqadi. Bugun 16-may sanasi. Mana do'stlar, Allohga behisob shukrlarki, duolarimiz ijobat. Yaxshilikda o'ylashda doim bardavommiz. Barchamiz yaxshilikda o'ylashda bardavom bo'laveraylik. Mana yomg'irlar yog'ib turibdi. Ob-havolarimiz juda yaxshi do'stlar. Yomg'irlarimiz juda yaxshi. Rahmat yomg'irlari har doimgidek yog'ib, bizni yana xursand qilyapti. Mana shunday. Har doim yaxshilikda o'ylashda bardavom bo'laylik. Yaxshilik ehsonning mukofoti faqat ehsondir do'stlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz. Bugun 19-may sanasi 2024-yil. Ushbu videomiz bugunga chiqishini nasib qilgan ekan aziz birodarlarimiz. Do'stlar, ko'rganingizda yaxshilikda bardavom bo'lish, yaxshilikda o'ylash va Allohdan ajr duo ila namozlarimizda so'rashimiz albatta o'z so'zini aytadi. Faqatgina bunga ixlos bilan, iymon bilan ishongan holda, o'zimizda taqvo bo'lgan holda bunga harakat qilishimiz kerak.
Yolg'onlarni kamaytiraylik. Har joyda yolg'on bozordagi qo'yavering. Haqiqat bizni uzoqlashtirib, yolg'on esa yaqinlashtiradigan bir zamonda yashab qolyapmiz. Qanday? Bozorga boramiz. Bu aldab turgan bo'lsa, noto'g'ri gapirganini bilib turibman. Unga qo'shilib, ha, to'g'ri, shunaqa shunaqa desam, ha? U xo'p deydi, yaxshi deydi, indamaydi. U bilan yaxshimi yoki qo'shilib, ha, ha, ha desam, ha, u ham ha, ha deydi, bo'ldi. Nima kerak bor? O'zimiz o'zimiz aldab. Agar, yo'q, aka, bu bunaqa chiqmaydi, bunaqa emas-ku, yoki nima qilasiz aldab desangiz, jahli chiqadi. Haqiqat yo'qmaydi. Haqiqat bizni bir-birimizdan qo'shiradi, uzoqlashtiradi. Bor video qilma deydi, olma deydi. Shunaqa xullas. Ko'ryapsizlar bu narsani. Ko'pini qo'ymayman, o'sha joylarni o'chirib tashlayman, chunki baribir aytaman, shu odamni ham farzandi bordir, bolasi bordir, bir qo'niqa, qo'shnisi, og'aynisi, qarindoshi bordir, erta yuziga soladi. Sharminda bo'lmasin deyman, o'chiraman, lekin bu narsani to'xtatib bo'lmayapti. Xulosani esa o'zingizdan qilasiz. Luqmamiz qayerdan kelyapti? Nima uchun iymonimiz susayib ketyapti? Hamma narsa mana shu luqmadan boshlanadi. Hayotimizda jannat yoki do'zax bir marta yashash imkoniyati berilgan. Gugurtni yoqasiz, yonadi, tugaydi bir marta. Yo yaxshilikka xizmat qiladi u gugurt, yoki yomonlikka xizmat qiladi gugurt donasi. Biz ham hayotimizni gugurt donasi dedik. Yo yaxshilikka, yo yomonlikka bir martalarga yonib tugashini anglashimiz kerak do'stlar. Ana shunday. Xo'p, savdogarlar ustozi degan kitob bor. Shuni har bir inson, mana savdogarlar ustozi, savdogar deganda hammamiz savdogarmiz. Yoki nimadir sotib olamiz, yoki nimadir sotamiz. Shuni har bir inson o'qib chiqish kerak. Ayniqsa sotarmanlar, sotadigan insonlarga ko'proq uni o'qib chiqib, o'sha hayotida shuni qo'llash kerak. Shundagina hayotimiz juda chiroyli. U yerda kitobni o'qib ko'rsangiz, o'zingiz xulosa qilasiz. Bu yerda oyatdan, hadisdan, o'sha savdoga yo'l yo'roqlari, hamma qonun qoidalari, halollik, baraka qanday bo'ladi, nima qilish kerak, hamma-hammasi aniq aytilgan. YouTube'dan olsangiz bo'ladi, audiosi bor, Play Market'dan yozsangiz, yozuv shaklida olib o'qiysiz. Unaqa katta kitob emas, kichkina kitob, lekin u aytaylik o'nlab kitoblarni o'rnini bosa oladigan juda bir kerakli kitob. Do'stlar, bizni oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz katta. Siz agar bizni qo'llab-quvvatlasangiz, bizni qo'llab, kanalimizni qo'llab-quvvatlashda davom etsangiz, biz albatta o'ylagan niyatlarimizga birgalikda erishamiz. Birgalikda erishamiz. Yaqin yillarda o'z eksportga chiqamiz, yaxshi niyatlar qilganmiz. Ekspertga chiqsak, o'zimizdan keyingi avlodga yaxshi narsa qoldirsak, keyingi avlod bizdan xursand bo'ladi. Albatta, o'sha hayotni asosiy qismini chorvachilik bilan dehqonchilik, mana shu narsaga ildizi borib qadaladi. Albatta, ilm fanni o'rni ham bo'lak bor. Shunday ekan, do'stlar, nima deymiz? Kommentariyalarda ham ba'zida salbiy fikrlar bo'ladi, to'g'ri, tanqidiy, uni to'g'ri qabul qiladigan joylari bor, haqiqat gaplar bor, haqiqatlarni to'g'ri qabul qilamiz. Lekin xuddi bir narsani u ilmini egallab aniq bilgandek gapirishlari juda noto'g'ri narsa. Ana shu narsaga e'tibor beramiz. Aytaylik, men bitta o'zimni yaxshi ko'radigan olmam bor-da. O'sha olmani topgunimcha bir necha xil olmalarni tanovvuli yeb ko'rganman. Shunga kelib to'xtaganmanki, eng mazaliga shu ekan, karsillashi, ta'mi, mazasi, eng zo'ri shu ekan. Lekin ungacha nechta olmani yeb ko'rganman. Lekin bu chorva degani bu olma emas-da, hammasini bir kilodan olib tanovvul qilib darrov bilib olsangiz. O'shaning uchun ba'zilar kommentariy yozadi, "Ke" deydi, "Mana baqa kelgin" deydi, "Men senga mana bu narxda mana bunaqa narsani olib beraman" deydi. Vaholanki qo'shningiz kelib bizdan qo'y olib ketadigan bo'ladi, bizni oldimizga kelgan bo'ladi. Shuning uchun kerak emas do'stlar, bilib bilmay gapirmaylik. Ilmsizligimiz bilinib qolyapti. Ilmsiz bo'lmaylik, ilmli bo'laylik.
Hamma o'zini sohasini bilib gapirgan yaxshi. Hamma o'zini sohasini ilmi bor. Bir kishi sizni sohangizda kelib, o'zini fikrini bildirsa, siz uni noto'g'riligini bilib turasiz. Xuddi shundayki, biz ham o'sha bizga yoziladigan gaplarni noto'g'ri ekanligini bilib turamiz. Ana shunday ilmsiz odamlar esa bunga ergashib ketib qoladi, ishonib ketib qoladi. Uni gunohi esa sizni bo'yningizga mana bunaqa qilib kelaveradi. Ana shu narsani o'ylashimiz kerak. Hayotda asosiy yaxshi yashashdan maqsadimiz Alloh roziligini erishish. Mana buni unutmasligimiz kerak. Do'stlar, yaxshilikda bardavom bo'laylik. Bizni qo'llashda davom eting. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.